Hamaga assalomu alaykum assalomu alaykum aziz vatandoshlar bugun haftaning ikkinchi kuni seshanba ya'ni 14 noyabr bizning to'g'ridan to'g'ri yo'lga chiqayotgan avtobusimiz toshkentdan moskvaga yo'lga chiqmoqda mana inshaalloh hozir yo'lga chiqadi aziz vatandoshlar ekranga nomer qoldirib ketaman o'sha ekrandagi nomerlarga telefon qilib va boshqa savollarga ham javob olishinglar mumkin aziz vatandoshlar tanlovda adashmang va yaxshi kayfiyat tilagan holda sog' bo'ling salomat bo'ling har doimgidek ko'pchilik yo'lovchilar bizdan mana aziz vatandoshlar so'raydi manzil qayerda manzilimiz har doimgidek abu sahiy avtovokzali mana shu machitga qarama qarshi to'g'ridan to'g'ri o'zimizni reysga kelaverasizlar yaxshi kayfiyat tilagan holda sog' bo'ling salomat bo'ling va har doim yo'llaringiz bexatar bo'lsin